Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bor. Imom Ahmadning musnatlarida Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki, kim Allohumma malikal mulk tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha'u biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'tihuma man tasha wa tamna'uhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha ar-rahmatin man siwak iqdi anni ad-dayn duosini o'qisa, har namozdan keyin, bomdoddan keyin, peshin, asr, shom, xuftondan keyin o'qing shuni. Dengizni ko'pigi qadar qarzingiz bo'lsa ham addahulloh dedilar. Alloh sizga buni ado qilishlikka imkon beradi. Alloh ado qiladi dedilar hadisni matnida.